Mana Damazimizga tablo o'rnatyapmiz. Deyarli mana montaj kabllarini bo'ldik. Mana bu datchikniki. Temperatura datchigimiz sifroviy bo'ladi. Mana bu datchik shtiker kiradi. Skoro datchikni ham taxlab qo'yganmiz. Sizlarga ko'rsatib beraman bir qator. Mana Nexia'ni speedometer datchigi, bu yog'i Nexia'ni shesternasini o'rnatamiz. Chin bemalol aylanaveradi. Bu almashaveradi agar kuyib qolsa, avval kuymaydi. Mabodo kuysa almashtirish qiyin emas. Temperatura datchigimizni joylashtirilgan joyini ko'rsatamiz. Mana temperatura datchigimiz kichkinagina narsacha bo'ladi. Mana bu bolt joychasiga kelaylab shuni tiqib qo'yiladi, shu bilan qotib qoladi. Mana shu kabeli bilan to'g'ri tabloga mana keladi. Shunaqa uстановка jarayoni unaqa murakkab emas. Bemalol uстановка qilsa bo'ladi. Hozir ishlashini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz keyin.